Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar va dehqonlar. Mana bugun Jamshid aka bilan Toshkent viloyatiga intensiv nok bog'ida. Nok bog'iga keldik. Xudo xohlasa, mana bog'imizni ko'rishlar mumkin. 30 gektardan oshiqroq nok bog'. Jamshid aka, bugun nok bog'iga nima sababdan keldik? Nima maslahatlarni beramiz bugun dehqonlarga? Xo'p, bugun nok bog'iga kelganligimizning sababi hozirgi kunda asosiy nok bog'larda va undan tashqari olma bog'larda pashta kasalligi tarqaladi. Shularni to'g'risida ma'lumotlar berib o'tishga keldik. Hozir pashta kasalligini rivojlanish haroratlari, kelib chiqish manbalari, ularga qarshi kurashish choralari haqida ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Jamshid aka, parsha kasalligi qanaqa holatlarda rivojlanadi va ekinlarga qanaqa ziyon keltirishi mumkin? Xo'p, parsha kasalligini eng avvalo rivojlanadigan haroratlari to'g'risida ma'lumot berib o'tib ketsak, parsha kasalligi o'rtacha sutkalik harorat 7 gradusda sekin astalik bilan rivojlanishni boshlaydi. Parsha kasalligi uchun optimal rivojlanadigan harorat bu 18 gradus bilan 20 gradus oralig'ida, bu optimal rivojlanadi, yaxshi rivojlanadi, yaxshi ko'payadi, ekinlarga zarar keltirishi shu graduslarda jiddiy bo'ladi. Ana endi parsha kasalligi 30 gradusgacha haroratda rivojlanib, ekinlarga zarar keltirishni boshlaydi. 30 gradusdan yuqorida sekin astalik bilan rivojlanishi, ekinlarga zarar berishi nisbatan kamayib ketadi. Ana endi parsha kasalligini rivojlanish haroratlari to'g'risida aytib o'tdik. Endi uni inkubatsion davri haqida ham aytib o'tib ketamiz. Jamshid aka, mana parsha kasalligini inkubatsion davri haqida gapirdingiz. Inkubatsion davri qanaqa bo'ladi? Endi uni ham bir tushuntirib bersangiz. Xo'p, inkubatsion davri, parsha kasalligi o'zi zamburug'li kasallik. Zamburug' sporalari ekinni bargiga tushganda, mana kelib ko'rsating, yaqinroqdan oling. Ekinlarni mana shu bargiga tushganda, mana shu joyga tushib, barg orasiga kiradi. Barg orasiga kirgandan so'ng 8-10 kun davrida o'zini yashirin inkubatsion davrini 8 kun 12 kun davomida o'zini inkubatsion davrini kechiradi. Yashirin davri bo'lib o'tadi. Yashirin davri bo'lib o'tgandan keyin barg ustida o'zini dog'lari bor. Uni montaj davomida bargdagi dog'larni, parsha kasalliklarini simptomlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. O'sha dog'lar sekin tushishni boshlaydi. Mana shunaqa qilib, bu 8-10 martagacha sikl aylanishi sikl mumkin. Aylanadi, zarar keltirishni boshlaydi. Ana endi hozir Azizbek bitta narsani ko'rsatib o'tib ketamiz. Asosan bizni kerak bo'ladigan instrumentlardan bittasi mana hozir gradusni. Ha, gradusni yuqori teparoqqa ham qo'yib qo'ydik. Ko'rsatasiz. Mana keling, ko'rsating. Havoni nisbiy namligi 52% tashkil qilyapti. Undan tashqari havoni harorati 10 gradus, 908 ni ko'rsatyapti. Ana endi buni ikki xil yo'l bilan aniqlash mumkin bo'ladi. Parsha kasalligi rivojlanish holati. Rivojlanishini taxmin qilishchi. Taxmin qilish. Ha, taxmin qilish qanaqa bo'ladi? Xuddi mana shunaqa gradusni olinadi va tuproqqa qo'yib qo'yiladi. Mana tuproqqa, mana oddiy sharoitda qo'yib qo'yiladi. Oddiy sharoitda qo'yib Bu yoqda qo'yilganda mana ko'rsatib qo'yasiz. 52 mana. Ha, hozir bu sekin qo'yib astalik qo'ydik. bilan, ha, sekin astalik bilan harorat tushib boradi. Mana tuproq harorati 7 gradus, tuproq atrofidagi harorat 7 gradusda qizigandan keyin sekin astalik bilan rivojlanadi. Mana shuni ham alohida ta'kidlab o'tib ketish kerak. Ana endi parsha kasalligini manbalari qayerda? Qayerdan kelib chiqadi parsha kasalligi deyilsa, parsha kasalligi avvalgi yillarda mana shu daraxtlarni bargiga yo bo'lmasa hosiliga parsha kasalligi tushgan bo'lsa, uni zararlangan barglar kuz oylarida to'kilib, mana kelib ko'rsatasiz. Mana kelib ko'rsatasiz. Mana shu barglar, zararlangan barglar shu yerga to'kilgandan keyin tuproqning temperaturasi, mana shu atrofdagi temperatura, harorat 7 gradusdan yuqorida sekin ko'tarilib 18-20 gradusga chiqishni boshlaganda sekin astalik bilan rivojlanib daraxtlarga tushadi. Shu hozircha beradigan manbalarimiz, tarqaladigan manbalari to'g'risidagi ma'lumotlarimiz shu. Rasmda ham uni qo'yib ketamiz. Ha, rasmda ham hozir hayot siklini ko'rsatib ketamiz. Hayot davriy aylanishini ko'rsatib ketamiz. Umumiy tushuncha hosil bo'lishi uchun. Ana endi parsha kasalligini to'g'ri ma'noda aylanishini ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Mana aytaylik, kuz oyi tasavvur qilamiz, kuz oylarida tasavvur qilamiz, kuz oylarida barglar to'kilyapti. Mana shu bargda parsha kasalligi paydo bo'ldi deylik. Yo'q bo'lmasa bor edi, shu pastga tushdi. Pastga tushgandan keyin mana bu barglar qishlov davomida kasalligi sporalarini o'zi saqlab qoladi. Saqlab qolgandan keyin boya aytib o'tganimizdek 7 gradus harorat ko'tarilgandan so'ng bu sekin astalik bilan rivojlanadi. Ana endi hozir bizada yog'ingarchiliklar bo'lib o'tdi. Parsha kasalligi yog'ingarchiliklardan keyin sekin astalik bilan rivojlanadi. Qanaqa bo'ladi? Aytaylik, mana hozir ob-havoni ham ko'ramiz, kelib ko'rsatasiz. Mana ob-havoga ham e'tibor berib qaraymiz hozir. Mana sekin mana 10 gradus, mana bugungi 10 gradus 4 gradus bo'lyapti. 28 mart. 28 mart. Mana ko'ryapsiz, mana ko'ryapsiz. Kun issiq, ochiq havoli kunlar bo'lyapti. 16, 19, 22, 24 graduslarga chiqyapti. Ana endi qaranglar, parsha kasalligi qanday ko'tariladi degan, bargga qanaqa ko'tariladi degan savol bor. Bu yerda qanaqa bo'ladi? Mana 3-4 kunlik yomg'ir yog'ib o'tdi. Yomg'ir yog'ib o'tgandan so'ng parsha kasalligi mana quyosh tushyapti. Quyosh chiqqandan keyin buni hamma biladi. Quyosh chiqqandan keyin mana tuproqdagi namligi ko'taradi tepaga. Tuproqdagi namligi ko'targanda tuproq o'sha havoni vlajnostiga qo'shilib turib parsha kasalligi uchadi, havoda shamol yordamida uchadi. Namlik yaxshi, namlik yaxshi saqlanib turibdi tuproqda. Ko'tariladi, mana shu bargga tushadi, mana shu bargdan keyin o'zini o'sha kasallik tarqatishini boshlaydi. Bu kasallik tarqalishi o'sha boya aytib o'tganimizdek 8 marta 10 marta aylanaveradi. Mana shunaqa aylanishi qanaqa bo'ladi? Bu ham shu pastga tushadi, o'simlik qoldiqlariga tushadi, aylanadi, u bo'ladi, bu bo'ladi, sug'orilganda yana ko'tariladi, kun issiq bo'ladi. Misol, mana o'shanaqa sharoitlarda parsha aylanib hayot sikli shunaqa aylanib zarar beradi. Buni asosiy simptomlari qanaqa bo'ladi? Uni ko'rsatamiz montaj davomida. Undan tashqari hosil sifatini buzib tashlaydi. Bog'bonlarimizning eng og'riqli joyi ham shu. Ha, bog'bonlarimizning eng og'riqli joyi ham shu. Juda ham buzib tashlaydi. Nimaga bu narsani to'liq yoritib beryapmiz? Savol tug'iladi. Bir xil hozir xato qilinadigan joylar bor. Kasallik bilan kurashayotganda sal xato qilinadigan joylari bor. Qanaqa xato qilinadigan joylari? Yerda tuproqda unga qulay sharoit bo'lmasa, yog'ingarchilik sabab bo'ladi deb o'ylashadi. Yo'q, aslida sal noto'g'riroq bu. Tuproqda mana saqlanib qolgan sharoitda bunga namlik tushdimi? Namlik tushgandan keyin tuproqni harorati ko'tarilgan, quyosh tushgandan keyin tuproq harorati ko'tariladi. Tuproq harorati ko'tarilgandan keyin bu tushadi. Ana bundan keyingi yog'ingarchiliklarni xavfli deb aytsak bo'ladi. Xavfli deb aytsak bo'ladi. Chunki mana bunda xo'jayin o'simligi barglari bor, bunga tushadi. Ana endi tushgandan keyin parchani simptomlari mana shu joylarda ko'ringandan keyin sporalari shu yerda bo'ladi. Bundan keyingi yomg'irlar bu uchun xavfli hisoblashsa bo'ladi. Sababiki namlik bo'ladi, shamol bo'ladi, quyosh qiziydi, yana boshqa yangi shoxlarga, yangi novdalarga, yo bo'lmasa yangi hosillarga tushib ketadi. Mana shu xavfli. Lekin bu hali barg chiqarmasdan turib oldindan kurashish bu iqtisodiy zararlikka olib keladi. Bizi maqsadimiz, asosiy maqsadimiz shu iqtisodiy zararlarni, iqtisodiy xarajatlarni kamaytirish. Shuning uchun ham hozir mana yog'ingarchilikda kelib asosiy parsha kasalligi haqida ma'lumot berib o'tib ketyapmiz. Agarda kimda kimni bog'i hali misol uchun kurtay holatida barg chiqarmagan bo'lsangiz, foydasi yo'q. Parsha kasalligiga kurashishning foydasi yo'q. Sababiki parsha kasallik tuproqda saqlanyapti. Yerda, tuproqda saqlanyapti. Ha. Endi Agrogold kompaniyasi bunga qanday yechim beradi? Bunga Gidramil Gold preparatini tavsiya qiladi. Strobi Gold preparatini tavsiya qiladi. Undan tashqari Score Gold tavsiya qiladi. Impact Gold preparatlarini tavsiya qiladi. Mana shu kasallik tushishi simptomlari ko'rildimi? O'z navbatida o'sha kasallik bilan kurashishiga o'sha hozir sanab o'tgan fungitsidlarimizdan foydalanishni tavsiya etadi. Jamshid aka, dehqonlarimiz misol uchun qachon kurashni to'xtatsa bo'ladi? Qachonki havo harorati +30 gradusdan yuqori bo'lganda, +30 gradusdan yuqori bo'lganda o'rtacha sutkalik haroratda gap ketyapti. O'rtacha sutkalik harorat +30 gradusdan yuqori bo'lganda sekin astalik bilan bu kasallikni rivojlanishi kamayib boradi. O'simliklarga, daraxtlarga zarari kamroq bo'ladi bu kasallikni. Ana endi himoyani uyg'unlashtirish haqida ham gapirib o'tib ketamiz. Integratsiya Uyg'unlashgan qilish. himoya. Ha, uyg'unlashgan himoya, integratsiya qilish. Endi kasallik o'simliklarimizni ham, daraxtlarimizni ham kasallikka immunitetini ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Immunitetini ko'tarish kerak bo'lgan payt qanaqa payt bo'ladi deb savol qo'yiladigan bo'lsa, o'simliklarni, daraxtlarimizni kuz oylariga yaqinlashayotganda ularga muvozanatlashtirilgan o'g'itlarni to'g'ri qo'llab turib, immunitetini oshirib qornini ularni. Sodda tilda aytganda, daraxt o'zini qornini to'yg'izib olib, immunitetini ko'tarib olganimizda keyingi yilga, mana shu bu yilga kelib, mana oldingi yil kuzda, kuz oylari kelishiga yaqin avgust, sentyabr oylarida qilganimizda shu ishni, buni o'zini immuniteti ko'tariladi, daraxt o'zi immuniteti ko'tariladi, kasallikka chalinishi ham nisbatan kamroq bo'ladi. Ana endi biza kimyoviy kurash haqida gaplashib o'tdik. Endi biologik kurash, mikrobiologik fungitsidlar haqida ham ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Mana bizada aytib o'tyapmiz, kasallik tuproqda saqlanadi, barglarda, o'simlik qoldiqlarida saqlanadi, barglarda saqlanadi deb aytdik. Bionovatik kompaniyasini Argamika F preparati bor. Tarkibi Azospirillum zeae mikroorganizmi, zamburug'i. Mana shu zamburug' tuproq, mana shu zamburug'li Argamika F preparati bilan, biofungitsidi bilan tuproqqa sepsak, bu mana shu hududdagi barcha kasalliklarni o'ldirib tozalash bilan Yerdagi kasalliklarni. Tozalash bilan o'simliklarni kasalliklardan himoya qilib beradi. Undan tashqari kimyoviy kurash mana tushib qoldi. Kimyoviy kurash choralarini qilib bo'ldik, tushib qoldi. Ana endi profilaktik tadbirlarni amalga oshirishimiz kerak bo'lib qolganda, unda ham Bionovatik kompaniyasini Argamika S preparati montajda qo'yib ketamiz, o'sha yordam beradi. Mana shunaqa qilib himoyani integratsiya qilamiz. Bizani o'zi maqsad qo'yib olishimiz kerak. Biza parsha kasalligidan o'simliklarni qanday himoya qilamiz? Bizaga himoya vositalarimiz nechta? Birinchi, misol uchun aytaylik, uni immunitetini ko'tarib, ozuqa moddalari bilan immunitetini ko'tarib turib, himoya qilishimiz. Bu birinchi yechimimiz. Ikkinchi yechimimiz biologik yo'l bilan yechimimiz. Uchinchi kimyoviy yo'l bilan. Mana shu ro'yxatlarni amalga oshirib turib, buni qo'llash choralarini ko'rish kerak bo'ladi. Shu bilan parsha kasalligidan daraxtlarimiz samarali himoya qilgan bo'lamiz. Jamshid aka, boya muvozanatlashtirilgan o'g'itlash haqida aytdingiz, ozuqalash haqida. Xo'p, shu haqida ham bir ma'lumot berib o'tib ketsangiz, aka. Xo'p, muvozanatlashtirilgan o'g'it haqida ma'lumot berib ketaman. Avval boya gradusnikimizni tuproqqa tashlab qo'ygandik. Ha, gradusnikimiz ham bor. Ha. Ko'rsatasiz. Mana boya adashmasam 52 edi. 52, ha. Havoni влажность 52 edi. Undan tashqari tuproq temperaturasi, tuproq emas, havo temperaturasi 908 edi. Ana endi qarang, mana tuproq atrofidagi mana datchigiga e'tibor beramiz. Mana shu atrofdagi havoni nisbiy namligi 74% tashkil qilyapti. Havoni harorati mana ko'ryapsiz, sekin astalik bilan tushyapti yo ko'tarilyapti. Mana shunaqa sharoitlarda влажность lar bo'lganda, havoni nisbiy namligi влажность lar bo'lganda, quyosh tushib turib, quyosh nuri tushib turgandan keyin bu havoni влажность i tepaga ko'tarilganda parsha kasalligini sporalari mana ekinga tarqaladi. Mana shunaqa qilib o'rganiladi kasallikni oldindan aniqlash, oldindan prognoz qilish. Prognoz qilish. Mana shunaqa choralarni mana shunaqa oddiy instrumentlar orqali hisob kitob qilinadi. O'shanga qarab turib himoya choralarini ko'riladi. Ana endi muvozanatlashtirilgan o'g'it haqida, ozuqalash, ozuqalar haqida aytib o'tib ketsak. Agrogold kompaniyasi bunga nima tavsiya qiladi? Muvozanatlashtirilgan o'g'itlarga. Crop Gold ozuqalari bor, 0,52 34lari bor, 3:20lari bor, NPKlari bor. O'shalarni hammasida qo'shimcha 3:20, 3:18, 3:21larida qo'shimcha mikroelementlari bor. Bular muvozanatlashtirilgan. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Uni ichida azot, fosfor, kaliysi bo'lsa, unga qo'shimcha mikroelementlari bor. Bor, molibden, marganetslari bor. Ana o'shalar bilan капельный orqali yo bo'lmasa o'sha uyda noki bor odamlar, nok, olma, ha, farqi yo'q, ekin ekin turi tanlamaydi oziqlantirish. Tagidan quysa yo bo'lmasa капельный dan sug'orsa, Xudo xohlasa, o'sha azot, fosfor, kaliyi, unga qo'shimcha mikroelementlari, azot, fosfor, kaliyi o'zini balanslashtirilgan holatda ekinga kerakli miqdordagi azot, fosfor, kaliy o'zlashtirishda yordam beradi. Mana shularni muvozanatlashtirilgan o'g'itlar deyiladi. Agrogold kompaniyasi muvozanatlashtirilgan Crop Gold o'g'itlarini tavsiya qiladi. Ana endi yana bitta ikkinchi yechim ham bor. Immunitetni ko'tarishda, ekinlarni immunitetini ko'tarishda anaqa Lovo Goldni bizni ko'p aytib o'tyapmiz. U hozir do'konchilarni orasida ham, dehqonlarni orasida ham mashhurlikka erishyapti, natijalari juda yaxshi. Lovo Gold preparatimizni ham, ozuqa stimulyatorimizni ham suvda eritib turib капельный orqali berish, bu ekin ildizi orqali ekinga kirgizib olsak, ekinni sistemasiga kirgizib olsak, ekinni oziqlantirsak, ekinni immunitetini yaxshi ko'tarib beradi, kasallikka chidamliligini oshirib beradi. Mana shunaqa qilib muvozanatlashtirish kerak bo'ladi. Undan tashqari mana shunaqa qilib integratsiya qilish kerak bo'ladi, uyg'unlashtirish kerak bo'ladi. Jamshid aka, berilgan maslahatlar uchun rahmat. Ho'p. Mana bog'imizda, xudo xohlasa, videoda yakunladik. Kimda kim qanaqangidir bog'dorchilikda savollar bo'lsa, Jamshid akam nomerini qoldirib Bugunga yakunladik. Bugunga yakunladik. Bugunga yakunladik, lekin bu hali bog'ga kelamiz. Bu bog'ga xudo xohlasa niyatimiz bor, dehqonlarimizga, bog'bonlarimizga ko'rsatish, hosil davrlarini ham ko'rsatish niyatimiz bor, xudo xohlasa so'radik egasidan. Hosilda qanaqa kasalliklar tushyapti, bu mana misol uchun olmada yo bo'lmasa nok bog'larda bakterial kasalliklar haqida, undan tashqari fitoftoroz kasalliklari haqida, shu bularga bor tushadigan hasharotlar, bularga bor tushadigan kasalliklar to'g'risida ma'lumotlarni sekin astalik bilan berib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa niyatimiz bor, niyat qilganmiz. Hurmatli dehqonlar, fermerlar, hosillarga baraka. Xudo xohlasa biz yana yangi videolar chiqarishda yana bitta qo'shimcha sifatida aytib o'tib ketaman. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, noki bog'i bor odamlarga yo bo'lmasa olma bog'i bor odamlarga tarqatib qo'yinglar, ularga ham manfaati tegsin. Kimdir videolarimizni manfaatli deb hisoblasa, o'sha kimgadir yon atrofida olmasi bordir, yo bo'lmasa olma bog'i bordir, nok bog'i bordir, daraxtlari bordir, dehqonchilik bilan shug'ullanar. O'shalarga tarqatib qo'ysanglar, manfaati tegsa, biz ham xursand bo'lamiz. Mayli Jamshid aka, sog' bo'ling, rahmat video uchun. Sizlar ham sog' bo'linglar, yaxshi yuringlar.